va ular o'zlarini vatanlariga qaytib borishganda dastlabki kechada ajib bir tush ko'rishgan alloh taolo ana o'sha ustalarga assalomu alaykum barchaga jannatdagi qasrlarga xush kelibsizlar bizni kuzatib borayotgan aziz hamyurtlar mana bugun men mana shu yurtimizdagi eng katta loyihalardan biri 25 besh jannatdagi qasrlar loyihasida bugun ishtirok etish nasib qilgan ekan ochig'i men umuman boshqacha hissiyotdaman boshqa his tuyg'udaman umuman boshqa bir muhitga tushib qoldim bu narsani hozir maksimal darajada til bilan ifodalab berishga harakat qilamanu lekin bu baribir yuz foiz yetib bormasligi aniq chunki bu yerdagi muhit umuman boshqa haqiqatdan ham qandaydir fayz baraka bir jannatdagi qasrlarni qandaydir ifori urib turayotgan bir muhitda turibman hozir mana shu loyiha mobaynida bo'lib o'tgan bir voqeaga guvoh bo'ldim sizlar bilan bo'lishmoqchiman xabaringiz bor bu loyiha uchun bizani butun yurtimizdan har xil chekka chekka viloyat qishloqlardan juda ko'pchilik xolis xizmat uchun kelishadi qolaversa qo'shni davlatlardan ham va aynan mana shu qo'shni davlatlardan biri qozog'istonning chimkent shahridan bizni o'zbeklarimiz yigirmaga yaqin ustalar mana shu loyihaga tashrif buyurishib mana shu yerda buka tumanida bir necha kun mobaynida xolis xizmat qilishib tunab qolib keyin yana o'z vatanlariga qaytib ketganlaridan so'ng dastlabki ke, o'z vatanlarida tunashgan kechada ajib bir holat yuzaga kelgan ekan mana shu yerda kelib xolis xizmat qilgan o'sha chimkentlik ustalar erta tongda saharda uyg'onib darhol ber, bir birlariga qo'ng'iroq qilishibdi biri emas ikkisi emas uchi emas deyarli barchasi ana o'sha kecha vatanlariga yetib borganlaridan so'ng aynan mana shu bo'ka tumanida jannatdagi qasrlarda xolis xizmat qilishgandan so'ng o'zlarida o'z vatanlaridagi birinchi kechada ular ajib bir tush ko'rishgan alloh taolo ana osha ustalarga ularga atalgan jannatdagi qasrlarini ko'rsatgan va ular bu narsani ko'rishgan Haqiqatan ham insonni bir to'lqinlantirib yuboradigan holat subhanalloh subhanalloh va bu holatni biz bejizga bu holat bejizga yuz bermagan chunki mana shu vaziyatni mana shu ularni ko'rgan tushlarini biz sizlarga yetkazib berishimiz kerak ko'rib turibsiz mana bu holatda hamma bir qanaqa darajada bo'lishidan qat'iy nazar <imitation> hamma bir xil bir darajada hozir mana shu yerda xolis xizmat qilyapti bizni ollohni oldida yuksaltiradigan holat bu bizni boyligimiz emas yoki bo'lmasa boshqa bir holatlarimiz emas bizni qilgan yaxshi amallarimiz do'stlar shunday ekan toza niyat bilan kelib o'sha bir donagina g'ishtni o'sha kerakli joyga surib qo'yib o'sha toza niyat bilan allohni rizoligi uchun xizmat qiladigan insonlardan alloh rozi bo'lsin deymiz man yana bir narsadan xursandman e, to'g'risi man bu loyihaga biroz avvalroq kelishim kerak edi lekin bugunga nasib qilgan ekan va bugun kelsam shunaqa <laughs> pallaga kelibmanki hozir mana shu xonadonlarni eng xarajatli davriga kelipman do'stlar shunday ekan keling man shu <laughs> do'stimni yonida barcha mana shu yerdagi xizmat qilayotganlarni yonida meni ham yuzim yorug' bo'lsin mana hozir aynan mana bu joy bu bog'cha ekan bilasizmi bu yerdagi xonadonlardagi o'sha ularni farzandlari uchun bu yerda bog'cha ham qurilayotgan ekan bu bu besh plyus emas yigirma besh plyusga yana plyus shunday ekan man ishonaman ishonaman albatta mana shu jannatdagi qasrlar loyihasida hozir eng harajatli etap harajatli punktga yetib kelindi inshaalloh bu yerdan ham mana shu jamoa yorug' yuz bilan chiqib ketadi degan umiddaman albatta alloh rozi bo'lsin va man mana shu yerga kelib do'stimga chin ko'ngildan havas qildim Yeah. Mm -hmm.